Gapimiz ozgina chala bo'lib qolibdi. Nobodonda taroziga so'raganlarga, aka, taroziga nechi puldan qilib berasiz? 80 mingdan qo'yib beramiz. Taroziga 80 mingdan qo'yib berishar ekan. Agar ko'proq olsangiz, ozgina xayrni qilib berishar ekan. Agar bitta ikkita bo'lsa, 80 mingdan taroziga chiqarib berishar ekan. Qo'ylar hammasi o'ta chiroyli semirgan ekan. Kimgadir qurbonlik uchun, bo'lmasam aqiqa uchun qo'ylar kerak bo'lsa, qo'chqorlar kerak bo'lsa, mana shu telefon nomerlarga murojaat qilasizlar. 94 116 75 77 ga aloqa chiqaverasizlar. Akamizni o'zlari barcha ma'lumotlarni yetkazib beradilar. Va bunaqada qo'chqorlardan serob ekan. Agar kimdir 10 tadan ziyod olmoqchi bo'lsa, yo'q bo'lmasam 5 ta, 6 ta oladigan bo'lsa, narxini kelishtirib, chiroyli qilib berar ekanlar. Taroziga olaman deganlarga kilasini 85 mingdan dedingizmi? 80 ming. 80 mingdan, kalla boshiga olaman deganlarga 6 milliondan ekan, ko'proq oladiganlarga picha-picha xayrni qilib berilar ekan. Kimga shunaqa qo'chqorlar kerak bo'ladigan bo'lsa, manzilimiz Katta Toshbuloq, sadani tagida. Ikkita yemxona. Bu tomoni Xo'ja qishloqdan kelish, ham больница dan chiqib kelish, bu tomoni Tepaqiyatdan kirib kelish. Mana shu telefon nomerlarga murojaat qilasizlar. Yana ham yaqinroq qilib aytganda, mana shu yerdagi yemxonani, оптовый yemxona bor. Yemxonani ro'parasidagi qo'radamiz. Kimga shunaqa qo'chqorlar kerak bo'lsa, 94 116 75 77 telefonlariga murojaat qilsanglar bo'laveradi.